Men hayotimdagi ishonchim orqali hayotimga kirib kelayotgan imkoniyatlarimni ko'rishni boshladim. Aynan shu vaqtda menda keyingi dastur rivojlandi. O'z taqdirimni o'zgartiraman degan dastur rivojlandi. Chunki menda ishonch bor edi. Harakat qilsam maqsadimga erisha olaman degan yana ham kuchli ishonch bor edi. Va undan keyin esa bu ishonch, ya'ni qo'rquvim harakatga chorladi. Harakat ishonchni uyg'otdi. Ishonch esa o'z taqdirimni o'zgartira olishim mumkinligiga amin bo'ldim. Va o'shandan so'ng men ong osti dasturlarini chuqur o'rganishni boshladim. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan men Isroilga turmushga chiqib ketdim. Va Isroilga turmushga chiqqanimdan so'ng men bu yerda ong osti va ong osti dasturlarini chuqur o'rganishni boshladim. Azizlarim, e'tibor bering. Mening ishonchim, mening qolgan buzg'unchi dasturlarimni barisini bekor qildi. E'tibor qaratinglar, bekor qildi. Tepadagi dasturlar, hozir men sizlarga shu ayni mana shu joyni yana ham chuqurroq tushuntirib bermoqchiman. Qaytaman aynan o'sha dasturlarga. Esingizda bor bo'lsa, men sizlarga mana bu dasturlarni o'qib berdim. Qora terga botib ishlasang ham boy bo'la olmaysan. Peshonangda yozilmagan bo'lsa, bu birinchi dastur edi. İkinci dastur, okuş uchun pul kerak, faqat boylarning bolalari dadasining puliga o'qiy olishadi. Bu ikkinchi dastur edi. Uchinchi dastur, bu seni taqdiring edi. Taqdiring. To'rtinchi dastur, ya'ni men kurashaman dasturi edi. Beshinchi dastur, imkoniyatlarga ishonch dasturi edi. Sizlarga savol. Savol. Imkoniyatlarga ishonch dasturi menda paydo bo'lmaganida, men mana bu tepadagi 3 ta dasturni yenga olarmidim?